Ajrashgan ayollarga uylanaman deb soxta niqobingizni kiyib yuribsizmi? Nafsingizga erishish uchun qo'lingizdan kelgancha barcha harakatlarni qilasiz. Uni tinimsiz maqtab, shirin gaplardan gapirib va mehribonchilik qila boshlaysiz. Hatto band vaqtingizda ham u inson uchun vaqt ajratasiz. O'zingizni ideal ko'rsatib, u ayolni ham qiziqishini uyg'otasiz. Kimga ham yoqmaydi? Xolingdan xabar olib tursa, seni o'ylab tursa, seni ehtiyot qilsa. Amalla bu ayolni ham ishontirdingiz deylik. Bu ayolning ishonchini o'rtaga qo'yib, siz talab qilayotgan suratlar, videolar va suhbatlaringiz mayli siz uchundir. Uchrashuvga chiqib, xirsingizni qondirish ham mayli siz uchundir. Nafsingizga erishib bo'lib, xo'sh, endi ayol yomon bo'ldi. Xirsingizni qondirib, endi uzoqlasha boshlaysiz. Siz unga emas, endi u sizga qo'ng'iroq qila boshlaydi. Har xil bahonalar bilan endi undan uzoqlasha boshlaysiz. Oxirgacha bora olmas ekansiz, nima qilasiz bu kitobni ochib? Xo'p. Siz qattiq talab qilgan barcha ishlarni bajargan uchun yomon bo'ldim ayol. Ayolni nega ojiz deb bilmaysiz? Nega ayoldan foydalanasiz? Nega ayolni sodda deb bilmaysiz? Endi sizning bu harakatingizdan tamoman barcha erkaklarni xuddi shunday naslida ko'radi. Ayolni ishontirib, nafsingizga qul bo'libsiz-da. Qamayli. Sizga bitta maslahat. Pishoqni oling. Uyingizni bir burchagiga borib, ko'zingizni mahkam yuming-da. Kesib tashlang. Nafsiga qul kim salar? Kesib tashlang.